Assalomu alaykum, Oila uchun serialining ashaddiy muxlislari. Men yana sizlarga kinoning eng qiziqarli voqealarini taqdim etishni boshlayman. Sizlar esa shunchaki like, obuna tugmachalarini bosib qo'yishni unutmang. Durug va Asiyani mudir o'z xonasiga chaqiradi. Bilasizlarmi bolalar, bizning yopiq tarzidagi radioyimizni endi ishga tushirish vaqti keldi. Endi hamma sozlamalar tayyor deydi. Shunda Asiya, yopiq tarzidagi nima degan ustoz deydi. Shunda Durugunga tushuntira boshlaydi. Bilasanmi, men seni sevaman deb aytaman. Ana endi shuni aytganimda uni faqatki yopiq tarzda sen emas, balki butun o'qish eshitishi mumkin. Sen ham menga shunday qilasan. Ochiq tarzdagisi mana shu. Endi qo'shiqlarimizni, hamma gaplarni barchaga eshittirish mumkin deydi. Shunda o'qituvchi tushuntiradi. Bu radioda ba'zi kunlarda ishlaysizlar. Tanaffuslarda ham foydalanishingiz mumkin. Ma'naviy kechalar bo'lishi mumkin deydi. Men sizlarni xohlar edim. Ushbu radioga tayyorlagan rejalaringiz nima deydi? Shunda Durug, ustoz, siz hech ham xavotirlanmang. Biz Asiya bilan o'tirib, uzoq-uzoq tayyorlanamiz deydi. So'ng ularga radioning xonasining kalitini beradi o'qituvchi. Ma Durug, kalitni senga beraman deydi. So'ng bolalar shoshmanglar, ketayotganingizda mana shularni ham joylab ketinglar deydi va ularning qo'liga globus va plakat beradi. Globusni ko'tarib olgancha Durug va Asiyalar ularni joylashtirgani ketishadi. Shunda Durug Asiyaga: "Eshitdingmi Asiya xonim mudirning gaplarini? Endi biz birgalikda ko'p-ko'p ishlashimiz, bir-birimizga yordam berishimiz kerak" dedi. Shunda Asiya: "Nima demoqchisan Durug? Senga yarash uchun bahona topildimi?" dedi. Durug esa yalanganday: "Nima qilay Asiya, ichim achiyapti. Sen ko'p arazlayapsan" dedi. Asiya esa: "Men senga ishongan edim Durug. Senga barcha ichimdagi xavotirlarimni to'kib solgan edim. Sen mendan yashirding, bunga bee'tibor bo'lding" dedi. "Yo'q, men bee'tibor bo'lmadim" dedi Durug. "Bilasanmi? Kechalari ko'zlarimga uyqu kelmayapti Asiya. Qo'y, kel, menga bunday qilmagin" dedi. Asiya esa: "Durug, men o'ylab borishim kerak. Nima uchun seni kechirishim, nima uchun yana senga ishonishim kerak ekanligini tushunishim kerak" dedi. "Mayli" deydi Durug. So'ng ular manziliga yetib kirishadi va Durug kalit bilan xonani ochadi. Asiya qo'lidagi globusni qo'ygani kiradi. Durug ham uning ortidan kirib, plakatni joyiga qo'yadi. So'ng asta eshikni qulflab oladi. "Nima qilyapsan Durug?" dedi Asiya hayron bo'lgancha. "Men senga endi tushuntirib bermoqchiman, nima uchun meni kechirishing kerakligini" dedi. So'ng cho'ntagidan kartalarni chiqaradi. "Nimalar bular?" dedi. Shunda Durug: "Bularmi? Meni kechirishingga sabab bo'luvchi 52 ta sababdir bular" dedi. "Endi birinchisidan boshlayman. Birinchi karta. Meni kechirishingga sabab bo'luvchi birinchi misol, men seni dunyodagi hamma narsadan juda ham qattiq yaxshi ko'rishim" deydi. "Ikkinchi sabab" deb u ikkinchi kartani chiqaradi. "Meni af etgin Asiya, chunki men bunday bo'lishini bilganimda hech qachon bunday qilmas edim" deydi. So'ng Durug yana boshqa bir kartani chiqaradi. "Meni af et Asiya, chunki sen meni yonimda bo'lmaganingda men o'zimni juda ham yomon his qilaman, nafas ola olmayman. Ichim achiydi, o'zimni juda ham baxtsiz his qilaman" deydi. So'ng u boshqa bir kartani oladi. "Meni kechirasan Asiya, chunki men seni har bir tola sochingni juda sog'indim" deydi. So'ng "Meni kechirasan Asiya" deb yana bir boshqa kartani ochadi. "Men ham akaman. Umrni nima qilishni xohlayotganini his qilganim uchun ham jim bo'ldim" deydi. So'ng "Meni kechirasan Asiya" deb yana karta chiqaradi. "Chunki men juda ham pushaymonman" deydi. Yana boshqa kartani chiqarib, "Meni af etasan Asiya" deganda Asiya uning og'zini to'sib oladi. "Yana biroz bu yerda qolsak darsga kecha qolamiz, dars boshlanadi hozir" dedi. "Xo'sh, shuning uchun meni kechirasanmi?" dedi Durug. "Yo'q, buning uchun emas. Zotan hozirga aytganlaring meni biroz yumshatdi" dedi. Durug xursand bo'lgancha uni quchoqlab aylantiradi. "Shoshma, shoshma, ehtiyot bo'l" dedi. "Bo'ldi, bo'ldi" deb uni joyiga qo'yadi Durug. Shundan so'ng Asiya: "Faqat kirishib olaylik. Bundan so'ng hech narsani mendan yashirmaysan" dedi. Durug: "Bo'ldi, bo'ldi. Endi sen bilan hamma narsani tushuntirib, gaplashib olmagunimizcha hech bir ish qilmayman" dedi. So'ng: "Bilasanmi Asiya, yana bu yerda o'qilmagan ayrim kartalar bor edi. Ya'ni, meni kechirishing uchun sabab bo'luvchi chiroyli ekanligim, mening ulkan xarakterga ekanligim va boshqalar. Xohlasang qo'yganlarni ham o'qiyman" dedi. Asiya kulgancha: "Yo'q, yo'q. Zotan shu kartalarni o'qimasliging uchun ham seni kechiraman" dedi. "Mayli, mayli, sen meni kechirding. Endi nima desang shu bo'lsin" dedi. Durug: "Iltimos, eshikni och endi" dedi. "Bo'ldi prinsessam, hozir eshikni ochamiz" dedi da Durug eshikni ochadi. Emir yolg'iz telefon o'ynab turgan edi. Shu vaqt kulgancha Harika uning yoniga keladi. "Salom" dedi. "Nega yolg'izsan?" deb aytadi. "Nima, Dora bilan yarashmadingizmi?" dedi. "Yo'q" dedi Emir. "Sizlarni qattiq sevishgansiz deb o'ylagan edim" dedi Harika. "Nima bo'ldi yoki qora mushuk o'tdimi orangizdan?" dedi.
Shunda Ember Harikaga yaqinlashib, "Balki sariq mushuk o'tgandir" dedi. Harika uning gapidan biroz uyaladida gapni boshqa yerga burib, "Bilasanmi, men yaqinda guvohnoma olaman, ya'ni mashina ham olaman. Mashina haydashni-ku ozgina bilaman, lekin qonunlarni umuman bilmayman" dedi. "Sen menga qonunlarni o'rgata olasanmi?" dedi. Shu vaqt Emirning ko'zi narroqda ularga qarab kelayotgan Doraga tushadi. So'ng u Harikaning qo'llarini ushlab turib, "Bir kun biz birgalikda ochiq bir maydonga boramiz. O'sha yerda men senga barcha qonunlarni o'rgataman" dedi. Dora esa ularning yonidan xafa bo'lgancha o'tib ketadi. Asiya radioxonasida ishlab o'tiribdi. Shu vaqt uning yoniga Aybika keladi. "Seni juda ham ko'p qidirdim, bu yerdami deng" dedi. "Ha, ha, kel o'tir" dedi Asiya. Shundan so'ng, "Yaqin orada buni boshlaymiz, juda ham hayajonlanyapman" dedi. "Burak ustoz men bilan Dorukni to'g'ridan-to'g'ri tanladi. O'qishning o'quvchilar vakili bo'lganimiz uchun" dedi. "Hozir bu asboblarning barchasini o'rgatadigan odam keladi, shuni kutib o'tirgan edim" dedi. So'ng uning ko'zi Aybikaning mungli ko'zlariga tushadi. "Sen yaxshimisan?" deydi Aybikaga qarab. Aybika esa xomush tortgancha, "Yaxshi bo'lsam kerak, aqlim berkda" deydi. "Nega sizlar gaplashmayapsizlarmi?" deydi. "Gaplashyapmiz, lekin qisqa-qisqa" deb javob beradi Aybika. "Bu holat juda ham g'alati. Men hattoki uning otasi o'lib qoldi deb rosa yig'ladim" deydi. Shunda Asiya, "Ichiga yutish kerak emas, bo'lmasa kasal bo'lib qoladi" deydi. Shunda Aybika, "Ha, qanday qilib unga yordam berishni bilmayapman, yo'lini bilganim" dedi. So'ng, "Sen bilan gaplashish bu boshqa masala" dedi. "Nimaga unday deyapsan?" dedi Asiya. "Umer haqida, sen hattoki Umer bilan gaplashmaslik uchun qochib yuribsan" dedi. "Yo'q, qochmayapman" dedi Asiya. "Umer bilan gaplashishdan emas, balki uni yuragini qirib qo'yishdan qochayapman" dedi. Shundan so'ng, "Baribir gaplashishingiz kerak. U sen bilan gaplasha olmay siqiladi. Sen ichingdagini ayta olmay bunaqada ikkingiz ham kasal bo'lib qolasizlar" dedi. Shundan so'ng, Asiya qo'lidagi daftarni stolga o'ynagancha qayta qo'yadi va shu payt u mikrofonni yoqib yuboradi. Va barcha ovozlar o'qish tomon ketadi. "Men Umerdan juda ham xafa bo'ldim. Qanday qilib u sutxo'rlar bilan ishlab o'ziga shuni ravo ko'rdi. Umerni hamma ishga boshini suqishidan juda ham siqildim. Eng yomoni har doim bu ishida men yomonlik ko'raman" deydi. "O'zi qo'lidan kelmaydi, lekin hech kimdan yordam olishni xohlamaydi." Uning bu gaplarini hamma eshitib turadi. O'g'iljon ham "Asiya" deydi. So'ng o'rnidan turgancha shoshgancha radioxonasiga chopib ketadi. Koridorda turgan Dora, Harika va Emirlar ham ularni eshitib turadi. "Asiya mi bu?" deydi Harika. "Shunda o'zgu, jiddiy gapiryapsanmi?" deydi Emir. "Ha, Asiyaga o'xshayapti" deydi. Ular bu vaziyatdan juda ham xursand bo'lib ketishadi. Harika esa Umer uchun juda ham achinayotgan edi. Asiya ichidagilarni Aybikaga ayamay to'kib sochayotgan edi. "U doim sizlarga qarash men uchun sharaf, havas" deb aytadi. "Agar shunday qaraydigan bo'lsa qaramay qo'ya qolsin bizga" deydi. Bu gaplarning barini Umer ko'zlarida yosh bilan eshitib turgan edi. Kan ham afsusda, Tolga esa nimalar eshitayotganidan xursand. Doruk ham nimalar bo'layotganini tushunib yetgan. Susim Umerni qanday qilib ovutishni bilmay turar edi. O'g'iljon shoshgancha radioxonasiga kiradi va birma-bir usimlarni shoshgancha uzib tashlaydi, mikrofonni ham o'chiradi. "Nima bo'lyapti o'g'iljon?" deb so'rashadi undan. Sizlarni butun o'qish eshitdi" deydi o'g'iljon hovliqqancha. "Nima? Umer ham eshitdimi?" dedi. "Ha" deydi o'g'iljon, "agar u kar bo'lmasa" deb aytadi. "Bilasizlarmi, Umer bilan bo'lgan o'g'irona eshitmagan odam qolmadi, hamma bildi" deydi. "Nima?" deb jahli chiqib ketadi Asiyani. Umer boshi ham egilgan atrofga sekin-asta qaraydi. Shu vaqt Tolga vaziyatdan foydalanib, "Ey voh, men aytgan edim-a, bu tovuqxonadagi sherimizga nima bo'ldi deb. Bowlingdagi oxirgi safarlarimiz. Sen barcha sutxo'rlarni atrofingga yig'gan ekansan-da, nima bo'ldi? Sherning boshi kesildimi?" dedi. Shundan so'ng Susim, "Iltimos Tolga" dedi unga qarab. "Umer, Asiyaning aytganlari to'g'rimi?" dedi Susim. Umer unga qarab indamay turadi. Tolga esa javob beradi. "To'g'rimi, noto'g'rimi, Asiyaning aytganlari bilmadim-ku, lekin u juda ham chiroyli gapirdi. U to'g'risini aytdi. Sen bajara olmading" deydi Umerga qarab. Shunda ham qizishib turgan Umer Tolganing bu gaplardan jahli chiqib, u bilan urushmoqchi bo'lib o'rnidan turadi. Doruk esa uni ushlab qoladi. "Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi, Umer, o'zingni bos, bo'ldi" deydi. So'ng ularni ajratadi. Umer hech kimga qaray olmay, ortiga o'g'irilib ketib qoladi. Umer shkafni ochadi va kurtkasini olib kiyayotganda Asiya uning ortidan keladi. "Umer, shoshma, biroz gaplashaylik" dedi. Umer esa ko'zda yosh bilan, "Yo'q, gaplashishni xohlamayman, Asiya. Sen juda ham to'g'ri aytding. Men sizlarga qaray olmadim. Akamdek bo'lishga harakat qildim, lekin qo'limdan kelmadi. Uzr so'rayman" deydi-da u ketib qoladi.
Hurmatli kanalın kuzatuvchilari, sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan voqealar hozircha shulardan iborat. Sizlarga kinoning keyingi kelajakda bo'lib o'tadigan voqealar haqida so'zlab bermoqchiman. Asiya, Umer va Emillar o'zaro suhbatlashib, ovqatlanib o'tirishgan edi. Shu vaqt eshik taqillaydi. Umer eshikni ochganida tashqarida Suzan turgan edi. "Keling, Suzan xonim," deb ichkariga taklif qiladi. Suzan, "Sizlarni bezovta qilmadimmi?" deydi. Shundan so'ng, "Bolalar, biz bu mahalladan ko'chib ketyapmiz. Akif bilan turmush qurgandan so'ng, Akif, men va Harika boshqa bir uyda yashaymiz," deydi. "Agar xohlasangiz, sizlarni ham o'zimiz bilan olib ketmoqchimiz, nima deysizlar?" deydi. Shunda Umer hayron bo'ladi va, "Yo'q, bizga o'zimizning uyimiz yaxshi," deydi. Shunda Suzan, "Agar xohlasangiz, yaxshi sharoit, yaxshi imkoniyat xohlasangiz, men bilan ketishingiz mumkin," deydi Umerga qarab. Umer esa, "Yo'q, bizga mana shu joy yaxshi, rahmat sizga," deydi. So'ng Suzan, "Agar seni to'yimga taklif qilsam," deydi Umerga qarab. Umer esa, "Borishga harakat qilaman," deydi. Uning bu gapidan Suzan juda ham xursand bo'lib ketadi va o'g'li Umerni bag'riga bosib minnatdorchilik bildiradi. Shundan so'ng Suzan uydan chiqib ketadi. Umer esa singillarga qarab, "Sizlardan so'ramasdan yo'q deb yubordim. U yerda yashashni xohlarmidingiz?" dedi. Asiya esa, "Yo'q, yo'q. Akif bey bilan bir uyda yashashni unchalik xohlamaymiz," dedi. Emil esa, "Qayerda bo'lsak ham siz, akam, opam bilan birga bo'lish men uchun baxt," dedi. Shundan so'ng Umer, "Ha, to'ppa to'g'ri. Biz hech qayerga ketmaymiz. O'zimizning uyimiz chiroyli, o'zimizning uyimiz yaxshi. Shu yerda biz baxtlimiz," dedi xursand bo'lgancha. Hurmatli kanalim kuzatuvchilari, sizlarga yetkazib bermoqchi bo'lgan voqealar hozircha shulardan iborat. Bizni kuzatishda davom eting. Like va obuna tugmachalarini albatta bosib qo'yishni unutmang. Bizni mehnatimizni qadrlaysiz degan umiddamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Sabr va toqat bilan tinglaganingiz uchun esa alohida minnatdorchilik bildirib o'taman. Sizlar bilan Laylo Mahmudova bo'ldi.